Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Yaxshimisizlar? Ishlaylar, yaxshimi? Yaxshi. Yaxshimisizlar? Mana emotsiyalarimiz. Hozir bizda Copywriting o'ynaymiz. Copywriting o'ynashdan oldin men sizlarga skeletimni ko'rsataman qandayligini. Mana bunda mana shuncha narsa bor. Mana bunda 20 boss bor menga. Mana 11 ta maskachalar bor. Mana 3 ta bor bundan mana skinlarimni qilinglar. Mana oyoq ham emotsiya, движение, skin, навык, kolleksiya. Mana kolleksiyaga buni qo'yamiz. Bunda bo'lib turadi. O'sha unda mana shuni qo'yamiz, faqat kelinglar. Bunda mana Narutoni qo'yamiz. Mana mototsiklimiz, mana mashinamiz, mana yana mashina, mana bular keragi yo'q. Profil, mana profilimiz, mana. Mana. Po'cha, mana bundan ham. Endi do'stlar, sizlarga оружие ni ko'rsataman. Mana оружие lar, mana AK, FAMAS, plazmaza, plazma ekan, parafal, zmidorok. Mana bunisi ham qo'yinglar, kelinglar. Mana bunda bunaqa, Sevedeshkaga bunaqa, Yastrebga bunaqa, Yuztaliga bunaqa, PPga mana Yumpik, mana MP5, mana bu MP40, P90, Thompson, Mark M, Bizon. Drobovikidan mana bitta bu, bitta bu. Men drobashni olgan edim vaqtli. Mana bitta bu gambor Mark 7. Mana bunga ham bor. MPL 590. AVMga ham bor hatto. AVM pistoletga bitta mana bu bor. Bunda bunaqa narsalar bor. Mana bu. Bitta qatimiga yo'q, biza usti qilmaganmiz. Bunga mana bitta bor, bo'lar, mana bitta bor. Kalkular yo'q, ha. Stanadan ana 6ta. 7ta edi, bittasi vaqli edi. Mana granata. Bitta granatadan bor edi. Другой mana bitta yo'q. Bo'ldi do'stlar, endi biza Copywriting o'ynaymiz. Olsinda haq komandasi. Olsin, bolalar olsin, nima bo'ldi bunga? Ha, mana. Давай. Давай хотя бы. Nima? Hozir birga bir o'zidan ketgan ba'zi bolalar. Bu nima bu? Bu nima bu? Bu nima bu? Bitta yonida yana bir narsa bor edi. Yo'qolib ketdi. Ama qachon shular olsin? Ular bitta qizcha. Copywriting hop yaxshi. Xudo, to'sog'im kelgan o'zimni. Улучшение qilamiz. Mana bu, do'stlar, biza o'rtog'imizni chaqirdik. O, ukasi ham keldi. Ukasi ham og'zini bundoq qilib qo'yamiz. Ketu, nimaga bosmayapti bular? Bos, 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 ketu. Хорош. Bosdi. Ukasi o'zidan yomon o'yini вообще da ukasini. Hop, 2-1 menga yutqizgan. Chunki men настройка qolganman-da, вообще настройка читерский. Уже odamlar menga aytyapti, уже son zo'rsan. Fexsherov bu o'zimizni, u o'zini qarindoshi Fexsherov. Xohlasanglar, u ham akkauntini sizlarga ko'rsataman. Mana, do'stlar, biza KB rating o'ynashga kirdik. Endi hozir shu to'rtovni плюс qilaylik. Almaz 5 bo'laman. Keyin qolganini master qilaman. Bolalar, sizlar like va подписка ni bosaveringlar ayamasdan. Agar Xudo xohlasa, bolalar, Xudo xohlasa, agar obunachimiz 100 dan 50 gacha ko'paysa, biza strimga kiramiz keyin. Keyin obunachilarimiz 50 dan ko'paysa, keyin men o'zimni чёткий akkauntim bilan kiraman. Uning ismi Fer Begzod. Вообще yomon донат qilgan чёткий akkaunt. Faqat buni hozir sizlarga ko'rsata olmayman. Чёткий akkaunt bo'ladi. Buni faqat bizada 50 dan obunachimiz va просмотр, комментария 50 dan ko'payib ketsa, keyin men qo'yaman, keyin kiraman shu akkauntim bilan. Bolalar, hammamiz let's go, давай, like va подписка bosaveramiz, bolalar, давай, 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 bosaveramiz. Men o'zi nima, Free Fire'ni нормально o'ynayman. Sizlar поддержка da bo'lsanglar bo'ldi, do'stlar. Faqat menga поддержка, obunachi, like kerakda, bolalar, поддержка ga bo'lsanglar bo'ldi. Sizlar ham IDlarni beringlar, men har obunachilarim bilan biza birga bir o'ynab chiqamiz. Men ularni nima qilaman? Проверка qilaman. Yaxshi bo'lsa olaman-da. U o'zi aytadi, aka, meni дружить ga oling, aka, meni дружить. Xo'p deyman, faqat bitta проверка qilib ko'ramiz deyman. Bo'ldi, aka, men har narsaga tayyorman bugun. Aytadi. O, бля, bu kim edi endi? O, давай, rahmat, rahmat, yordam ber endi. Bekko o'ldirdik. Yo'q, o'zi ular bilan men nega o'ynadim? Bitta akasi bilan o'ynayman. Tamam. Ha, bu nimani? Bu yerda hech kim yo'q. O, u yerda bor. Bor, undan ko'rasan точка возрождения ga. Buzurmasdan. Давай, ketdim, ketdim, do'stlar. Давай. Bu akasini ismi Firdavs. Bolalar, nima qilib qo'ydi bu? Bolalar. Hozir biz сразу bularning yonidan chiqamiz. Сразу bularning yonidan chiqamiz. Keyin yana bir marta o'ynashni boshlaymiz. Bular вообще yomon botga o'ynayapti-da. Meni noxo'zdanga urib qo'ydi. Kim bu endi? Firdavs, kel. Firdavs, nima bo'pti? Kel senga. Shu bitta yutqizganimizga shunchami mana? Сразу ukasini yonidan chiqamiz. Ukasi o'ynashni bilmaydi hali, yosh bola. Lekin o'zi master qilgan KB reytingni. Hech kim yordam bermagan. O, давай, akalar, rahmat. Agar Xudo xohlasa, shular bilan to birni Olib chiqaylik. Shu mana shu 34 ta plyus qilaylik хотя бы. Menga faqat алмаз 5 bo'laylik, bo'ldi. Алмаз 5 master bo'lsam bo'ldi. Da. Mana, Xudo xohlasa, bu reytingni ham mana tushiryapti. Biza, Xudo xohlasa, bu reytingni yana master qilamiz. Mana bu o'zimni данный akkaunti. Mana королевская, mana do'stlar. Faqat ular nimada bitta narsa qilish keyin bo'ladi. Shunda mana skingizni bosasiz, xohlasangiz mana oyog'ingizni, xohlasangiz boshingizni, boshqa bir narsa ekan. Mana lekin kurtkada bo'lsa bo'ldi. Mana shu oxir oyog'ingizni mana shundan emas, faqat brijadan bo'lsangiz bo'lar ekan. Xohlasangiz mana bu yerdan skingizni almashtiraylik, almashtirsa bo'ladi. Xudo xohlasa, bolalar, biza 3 kishilik. Yaxshi, yaxshi. My that seemed minuscule now that I got a glimpse of the truth. Oldindan ястреб. Bolalar, Xudo xohlasa, agar obunachimiz 500dan agar 200dan ko'paysa, вообще yomon akkauntim bilan qilaman. Uni уровень вообще-то 100 okalar, bilasizlarmi? 20 ta KB reytingi, 20 ta bu reytingi. Ikkalasi ham bir xil. Bu akkauntimni o'zim ham kira olmayman, chunki bunga u nima endi o'rtoqlarim aytyaptiki, endi подписчик ko'p bo'lsa, keyin kir, hozir kirma. Hozir kirsang, bilmayman, yana o'zing bilasan deyapti. Men ham shu fikrga keldim. Kelinglar, хотя бы давай bosamiz biza obuna подписка ni. Взял оружие. O, bular ketyaptimi? Biz ham ketamiz. Farqi yo'q. Bu yerda bir o'zim kayf qilib o'tirmayman. Nima bular qayerga ketdi? O'qini olaylik хотя бы. Meni qo'ymasa bo'ldi-da, mina. Ko'p YouTube'larga ko'raman, bolalar mina qo'yishyapti-da, o'zini o'rtoqlariga. Uyalmasdan. Hozir mana shu AVMimizni almashtiramiz. U AVM bilan men yaxshi o'ynay olmayman. Kel, shunga almashtiraylik. Mana bitta faqat o'q bor, faqat PP yo'q-da, mana bitta topdim PP. Bizon ekan shu. Albatta. Давай туда. Ha, bu kerak emas, mana buni olamiz. U o'rtoqlarimning yonida. Давай, bosamiz, okalar, gazini bosamiz. Shunlarni kuchukcha qilay. Oo! Men ketyapman, hozir urib tashlayman. O'rtoqqa bo'lsa. Yo'q. Mana buni. Давай туда. Ekanda. Вижу врага. Хотя бы biza. Oo, uryapti, meni uryapti, meni uryapti. Nima uryapti, meni kirib qo'ydi. Hozir orqasidan chiqishga harakat qilaman. Chunki yumpik emas-da, buni qaranglar. Yumpik bo'lsa, tez-tez.